Ko'ngil ko'zi sig'maydi dardlar, oyni o'sib oberolmayman. Dil ezilar, qiynalar lablar, bir yarimta gapirolmayman. Shundan mudom bo'ynimda gunoh, gunohimni yashirolmayman. Chechan zotlar qilganda so'roq, bir yarimta gapirolmayman. Bir boshimda ming bir muddao, dadam ruhim chaqirolmayman. Begonaga ishonib aslo bir yarimta gapirolmayman. Mehr oqibat haqida jimjimador so'zlar bilan soatlab gapirishni hammamiz ham eplaymiz-u, ammo dunyodagi bitta-yu bitta samimiy do'stimiz bo'lgan onamizga ham oqibat qila olmas ekanmiz. Onalar farzandim mendan keyin qolib baxtli saodatli yashasin, birovdan kam bo'lmasin deb mehribonlik qilsa, bizcha onamizga kel endi shu kampirni 4-5 kunligi qoldimi yo'qmi, ko'cha-ko'yda meni maqtab gapirsin deb o'z obro'yimizni o'ylab oqibat qilar ekanmiz. So'zlarim sizlarga og'ir botib dilingizga ozor yetkazgan bo'lsam, gaplarimning isbotini qabristondan borib ko'ring, qabristondan. Bahor devorlarning oftobro'ya etaklaridan emas, yoki sizu biz yashayotgan koshonalardan emas, bahor qabristondan boshlanadi. O'sha qabristondagi qimmatbaho marmar toshlarga bitilgan so'zlarga e'tibor bering. Onajon, doimo qalbimdasiz. Onajon, qildingiz bizga jon fido, evoh taqdir sizdan ayladi judo. Lekin har gal shu so'zlarni o'qiganimda yurak bag'rimni bir savol ezadida, marhumalar tirikligida onajon degan so'zni bir martagina o'z qulog'i bilan eshitganmikin? Lekin baribir onalarga qaytadan jon ato etilganida birorta ona farzandini yomonlab gapirmasdi, aksincha ularni maqtab gapirgan bo'lardi. Bir kuni Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam marhumlarni ziyorat qilmoq uchun qabristonga boribdilar. Bir qabr yonidan o'tib ketayotgan paytlarida qabr ichidan nolali bir faryod eshitilibdi. Olovda yonyapman, olovda. Dardimni eshitmas Parvardigorim. Ortiga qaytdi-da payg'ambar shu dam buyurdi Makkaning ahli joniga. Qabristonga borib har bitta odam o'tirsin o'ziga tegishli qabr yoniga. Qarasa nolali qabr yoniga cho'k tushib o'tirmish mushtipar kampir. Onadan so'radi sarvari oqil: "Bu qabrda kiming bor ey muhtarama zot?" "O'g'lim, o'g'lim," dedi ona, "lekin bunday farzanddan men bezorman, noroziman yo Rasululloh." Rasululloh ham so'rdi Yaratgandan: "Pardani ko'targin yo Qodir Alloh." Parda ko'tarildi. Ona qarasa olov bilan to'lgan emish o'g'lini qabri. Onaning ko'zidan yosh emas, oqizib qona, Yaratganga uchdi onaning zori. Bor Xudoyo, karami keng Xudoyo, shuncha azoblarda qolmishmi bolam? Mehring darig' tutma, boqqil qiyoyo, roziman men undan, rozi bo'l sen ham. Olov tindi shu dam o'g'lon qabrida. Do'zax olovi bor ona qahrida, unutmang mehrida jannat malhami. Eh birodar, bu dunyoning eng so'nggi bir savoli bor. Seni qabrga qo'ygandan so'ng kimdir savol beradi. Xaloyiq, marhum qanday odam edi? Shu dam yaxshiliging eslaguvchi zot bo'lsin. Yaxshi odam edi deyishlari nasib ro'z aylasin.